bismillahi rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym abbosiylar xalifaligi hodisalari mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun yigirma 20. to'rtinchi yanvar 2021 ming yigirma birinchi yil o'tgan darslarda abbosiylar xalifalaridan motazid billah siratini o'rganayotgandik u kishining hayotida chiqqan firqalar va davlatlar bo'linishlari haqida mavzulardamiz o'tgan darsda iboziylar davlati qanday yakunlanganligini gapirdik undan keyin ag'labiylar davlati haqida mavzuga yetgandik bular ham xorun rashid zamonidan beri kelayotgan davlat edi ikkinchi ibrohim ag'labiylar amiri edi ikki yuz oltmish birinchi yildan ikki yuz sakson to'qqizinchi yilga qadar davom etdi bu ikkinchi ibrohim adolatli kishi edi u o'lgandan keyin o'g'li ikkinchi abdulloh taxtiga o'tirdi lekin uning hukmi bir yildan oshmadi ag'labiylar davlati o'zi shu bilan yakunlanadi uno'tamiz oltinchi davlat to'luniylar davlati bu davlat ham shu mo'tazidni hayotida yakun topadi buni ham hozir jadvalini o'rganamiz mana toluniylardan xomaravay ibn ahmad ibn tolun amir edi ikki yuz yetmishinchi yildan ikki yuz sakson ikkinchi yilga qadar u xomoravay xalifa mo'tazid bilan aloqalari yaxshi edi sababi xalifa o'sha xomaravayning qizi qotrinnadaga uylangandi endi bu to'y siyosiy to'y bo'lgan xalifa mana shu qotirunadaga uylanar <laughs> ekan endi bunga maqsadini aytgan odamlarga bu aslida abbosiylar xalifalariga muxolif bir <laughs> davlatda bu to'lovniylar <laughs> nima uchun ular kattasini qiziga uylanyapti to'y bilan ularni madorini quritaman men degan to'luniylarni oylab to'y qilgan men qizingga uylanaman oylab to'y qilasan degan va u haligi o'zimizda ham hozirgi shunaqangi o'zbekchilikka shunaqa urflar kirib qoldiku Kandana, khayenge, shu o'zbek zoti qadimdan to'yparast bo'lgan ekanda ana shunaqangi sepparast ana shu qizga seplarni karvon karvon oylab sep tashilgan deyilgan bu qiz misrda bo'lgan buxorodan kelgan odamlar o'zi mana shu to'luniylar aytdikku ahmad ibn to'lun dadasi to'lun buxorodan kelib qolgan odamlar bu ahmad xizmatkor uh, qilib jo'natilgan xalifa ma'munga xullas o'shalar oylab to'y bergan osh bergan to'y bergan sep qilgan qiziga ana shunday qilib shu to'ydan keyin oyoqqa turaolmagan to'luniylar butun dunyoga dong'i ketgan to'y qilaman degan qilgan ham haqiqatdan ham lekin shu to'ydan keyin oyoqqa turolmagan abbosiylar ana shunaqangi ularni bir to'y to'yparastligi gen. e, latta putta parastligi bilan madorini quritgan kuyovga sarpo qaynonaga sarpo qaynotaga sarpo tillalar kumushlar bu narsalarni tafsilotnikar rahmlloh bidoyon nihoyada keltirganlar juda ko'p dabdabasi bo'lgan to'yini bularni va odamlar keyin mana shunda qo'zg'olon qilib yuborgan misrda bular buxorodan kelib olib misrda to'y qilgan keldimi bular misrga degan va odamlarni shunaqangi mol mulkini yeb bular xalifaga sarpo qilgani keldimi degan odamlar misrda och nahor bular dang'illatib to'y qilib sarpo qilgan shunday qilib aloqasi yaxshi bo'ldi to'g'ri xalifa bilan bu xomarvani bu, lekin xalifa ularni baribir istamagan aksincha ularni yiqitishni işte, istab mana shunday qildi keyin odamni qizi bir odamni qo'lida bo'lgandan keyin u odam o'sha odamga asir bo'ladi chunki siz qiziz baribir u yig'lab kelsa chidaolmaysiz stinch yashasin deysiz nima bo'lsa berasiz xalifa ha, hozir mana shu shu siyosatni qo'llagan bu to'luvniylar bilan urushib ko'rgan tortishib ko'rdi boshqa qildi oxiri kel kelishaylik dedida de, qiziga uylanib oldi endi qizidan ularga bosim bergan o'zini yo'lig'iga yurg'izgan o'sha to'luvniylarni oxiri qilib tashlaydi haqiqatdan abbosiylar to'luvniylarni anbosiler, qulatib tashlagan ammo chegaralar shom chegaralari ham hatto to'luvniylar qo'l ostida men ularni davlatini aytdikku misrdan ko'tarilib shomga o'tgan falastin yerlariga u yerdan iordaniya suriya hozirgi turkiya -Tür hududiga qadar ularni hukmi ostida bo'lgan abbosiylardan olib qo'ygan bular ya'ni va rum diyorlariga g'azot ana yani shu to'luniylar bayrog'i ostida bo'lardi to'luniylarni davlat amirlaridan amirlar bilan bo'lardi oxiri shunday qilib bu xoar ikki yuz sakson ikkinchi yilda qatl qilindi uni bitta xizmatkorini o'zi uzu o'ldirib qo'ygan o'zini xizmatkorlarini ham joniga teganda ularni bunaqangi mashat qilib yuraverishligi uxlab yotgan joyda xizmatkori o'ldirib qo'ydi u kunlarda u damashqda edi keyin xomorayni o'g'li jayshu abul asakr degan odam bor edi bu ism o'sha odam askarlar bilan misrga qaytib ketdi keyin va ishni işte, o'z qo'liga oldi lekin odamlar unga bo'ysunmadi qamarvayihni o'ldirib endi o'g'liga bo'ysunishmayapti uni bir ishlarini odamlar tanqid qilaverdi oxiri ularga qarshi qo'zg'olon qildi odamlar o'sha to'luniylarga qarshi ya'ni shuningdek to'luniylarni o'zlarini armiyasini amirlarini kattalari ham ularga bo'ysunmay qo'ydi masalan tog'ja ibn juf degani bor edi tog'chi dedikku o'zimizda togchi deyilinadi o'sha o'zimizni buxorolardan kelgan odamlar bo'lgan bular ha katta qo'mondoni edi to'luniylarni shu odam ham to'luniylarga bo'ysunmay qo'ydi nega bo'ysunmaydi sababi mana shu to'y qilib tantana qilib odamlar och mashat qilib yuravergandan keyin kimga kim yoqadi u va unga askarlari ham inqilob qildi va shunday qilib yuqoridagi xomravayni o'g'lini ham inqilob qilib olib tashlashdi va uni qamashdi oxiri qamoqda o'lib ketdi hijriy ikki yuz sakson uchinchi yillarda shuningdek tuluniylardan oxir oqibat ulamolar ham baroat e'lon qilib yubordi ularni bayatidan chunki bu turklar endi yangi musulmonlar ular bir katta yordam beradi islomga deb ulamolar ham bayat bergan bo'lganda endi ularga abbosiylar bu yerda xalifalikka qarib qoldi lekin bular hali davlatiga bir asr o'tmasdan turib to'y tantanadan bo'shamay ketdi avvalgilari to'y tantana qilsa ham bir uch asr ikki asr o'tirib qo'yib keyin to'y tantana qilardida abbosiylar masalan a bular hali bir asr o'tmay turib to'y tantanani boshib yubordi shuning uchun ulamolar ham keyin bulardin bayatidan ham oldilar va uni ukasi bor edi bir yuqoridagi abu asokir deganini u ham o'sha o'shahorun ib xorovay degani bor edi abu muso o'shanga bayat berdi odamlar u hali yosh edi o'zi yoshi o'n besh yoshdan oshmagan edi demak bunga bayat berganlaridan odamlar tushunasizki buni qo'g'irchoq qilish uchun bayat berishgan nomiga ha to'luniy to'luniy deb o'sha to'luniylarni ovozini o'chirish uchun o'sha o'n besh yosh bolaga bayat berishdi bu bilan davlatni o'zlari boshqarmoqchi bo'lgan shuning uchun ham ba'zi odamlar bu yosh bola deb uni bayatiga rozi bo'lishmadida uni bir amakisi bor edi robiya ibn ahmad ibn tulun degan uni iskandariyadan olib kelishdi senga bad beramiz degan yani. yoshi kattaroq to'luvniyda endi u amakisi va unga yordam berishlikni unga va'da berishdi robiya odamlarni va'dalariga ishonib askarlari bilan iskandariyadan fustotga keldi qohiraga hozirgi qohiraga yaqinlashgandan keyin narigi o'n besh yosh xalifa harudima askarlari unga qarshi chiqdi va unga g'olib bo'lishdi va uni asir olishdi va uni urib urib azob tagida o'ldirishdi ya'ni o'n besh yosh xalifa horun ibn xomravayni askarlari o'sha horun ibn amakisi robia ah, ibn ahmad ibn tulunni o'ldirishyapti urib o'ldirishdi uni ya'ni sen amirga qarshi chiqding deb o'ldirishganda uni ikki yuz sakson to'rtinchi yilda bo'ldi bu voqea mana bu jadval endi jadvalda hozir ularni xalifalari yoki amirlari to'luniylarni xalifa deb aytilmagan shu amirlarini birma e, bir tartib bilan berilibdi bu davlatni qarasak ikki yuz ellik to'rtinchi yildan ikki yuz to'qson ikkinchi yilga qadar davom etdi bu tulunilar davlati ya'ni demak bu unaqangi uzun davom etmagan mana bor yo'g'i qirq yilga yaqin davom etyapti tulunilar davlati birinchi ahmad ibn tulun degan odamdan boshlandi buxorodan kelib qolgan odamlar dedik bularni bu odam ikki yuz ellik to'rtinchi yildan ikki yuz yetmishinchi hijriy yillarga qadar hukmronlik qildi keyin uning to'rtta o'g'li bor edi undan keyin ibn ahmad amir bo'ldi ikki yuz yetmish ikki yuz sakson ikkinchi yillarda keyin uni xomorvayni o'g'li jaysh abul asakir <laughs> yuqorida <laughs> aytganimdek mana amir <laughs> bo'ldi odamlar <laughs> inqilob qildiku oxiri unga ikki yuz sakson ikkinchi ikki yuz sakson uchinchi yillarda keyin uni ukasi mana harun ikki yuz sakson uchinchi yildan ikki yuz to'qson ikkinchi yilga qadar amir bo'ldi keyin oxiri shaybon degani bo'lgan ikki yuz to'qson ikkinchi yilda shaybon yani degani o'sha amir bo'lgan bu ahmad ahmadto'lu o'g'li shu bilan keyin o'zi to'luniylar davlati yiqiladi ikki yuz to'qson ikkinchi yilda undan keyin abbosiylarni qo'liga urib ketadi yana davlat o'sha xorunni endi hayotidagi ba'zi narsalar gapirilyapti ya'ni xorun ibnorava shomga askar jo'natdi qorometiylar bilan urushishlik uchun lekin mag'lub bo'ldi qormatiylar oldida ikki yuz to'qsoninchi yilda aslida bu to'luniylar yiqilishligiga sabab bo'lgan narsalardan biri ham shu qormatiylar bo'ladi abbosiylar ya'ni o'sha qormatiylarni oldiga bularni tashlagan tuvluniylarni oxiri keyin abbosiylar davlati bu tuluniylar davlatiga barham berishni istadilar va uni mintaqalarini egallashni istadilar va abbosiylar ibn sulaymon degan sarkardasi boshchiligida falastinga askar jo'natdilar to'luniylardan falastinni olish uchun sekin ularni misrga qarab qisib borilyaptida ya'ni askarlar falastinga e kirdilar to'luniylar falastindan chekinib misrga qochganlar keyin abbosiy askarlari misrga ham ularni ortidan tushdilar bu orada iskandariya tomonga qarab dengizdan ham dengiz floti abbosiylarni askarlari hujumga o'tdilar va misrdagi to'luniylarni dengiz floti ham kemalari dengizga qarab hujumga chiqdilar va bu dengiz bo'linmalari abbosiylarniki ya'ni muhammad ibn sulaymonning qo'l deydi yuqoridagi shaxs va uning bir xizmatkori mavlosi ahmad ibn fadlon ibn abbos qo'l ostida edi oxir keyin bu qamaldan yuqoridagi to'luniylarni amiri qocha boshladi u abbosa shahriga qochdi abbosa shahri ya'ni misrdagi shahar yani, bu haligacha abbosiya deb nomlanadi ya'n o'sha shaharlar atroflari abbosa shahari to'luniylar qurgan bo'lgan bu shaharni o'zlarini bir abbosa degan qizlariga atab qo'ygan bo'lgan bu horun i bir o'yinqiroq odam edi qochganda ham o'yin kulgi bilan lag'u bilan qochdi keyin mana shunaqangi ishlari uchun uni yuqoridagi amakisi shaybon o'ldirdi bu tu'luniylarni oxirgi amiri dediku shaybon beshinchisi ya'ni va adiy bu ham o'sha işte, tulunni ahmad ahmadib tulunni ikkita bolasi shaybon bilan adiy ikkalalari xullas bu nimani o'g'lini o'ldirishdi homroa o'g'lini va uning yoshi o'ldirilganda yigirma ikki yoshdan oshmagandi keyin shaybon fustot ishini o'zi qo'lga oldi ya'ni hozirgi qohirani bu shaybon ham asli o'sha şey, to'luniy shaybon ibn ahmad ibn tulunda ya'ni bu lekin askarlar unga ham bu qilgan ishlaridan g'azab qilishdi sen o'zingni qarindoshingni o'ldirib taxtiga o'tirmoqchi bo'libsan deb va keyin bu to'luniylardan askarlari ham bezor bo'lib bu aka ukalar bir birini o'ldiravera ekan deyishdida işte de, oxiri abbosiylar sarkardasi muhammad ibn sulaymonga maktub yozishdi o'ziz keling shu misr ishlarini o'ziz qo'lga oling to'luniylardan bizni halos qiling deb askarlar urushmadi ularni safida mana tuluniylarni balki abbosiylarga o'tib ketib qoldilar shunday qilib abbosiylar askarlari muhammad ibn sulaymon boshchiligida abbosa shahriga misrga keldilar o'sha yerda yana o'sha tuluniylarni eng katta sarkardalaridan biri to'ja ibn juf katta qo'mondonlar bilan abbosiylar askarlarini kutib oldi shunday qilib toluniylar davlati yakun topdi mana yani qirq yildan oshiq vaqt davom etib shu yani bilan tugadi bu davlat boshlanishi yaxshi boshlandi aslida qarasak mana rumliylarga urushib yaxshi ishlar qildilar keyin bular ozroq boyigan bula kishi bo'lib o'zidan ketib qoldilarda qirq yilni ichida odam buziladimi deyishingiz mumkin qirq yilni qo'ying besh yil olti yilda odam buzilib ketyapti hozir mana qarang bir odam taxtga o'tiradi qop qop va'dalar beradi taxtga o'tirgan paytida oradan besh yil o'tgandan keyin qarasangiz eski hukumatdan umuman farqi qolmagan bo'ladi o'sha eski hammom eski toz bo'lib qoladi o'zimizda ma nima bo'ldi mana necha yil bo'ldi o'ttiz yilni ichida qanaqa buzib yuborildi davlat qarang maishatga berilib yeb ichilinib hech qanday ajablanalrl narsa emas qirq yilda bitta davlat shunday tiklanib shunday qulab ketyapti yettinchi davlat zubayt shahrida yamandagi banu ziyod davlati buni ham bir qancha darslardan beri o'qib kelyapmiz aslida ibrohim ibn muhammad ibn abdullah ibn ziyod degani bor edi davlat amiri edi u mutazidbillahning hayotini nihoyasigacha ham o'sha odam amir bo'lib qoldi ikki yuz sakson to'qqizinchi yillarda o'sha yilda o'ldi keyin o'zi ham uning o'g'li ortdan qoldi ishoq ibn ibrohim va uning kunlarida ali ibn fatll al qormatiy degani chiqdi zubayd shahrini talon toroj qildi ya'ni qormatiylar yamanda odamlarni talon toroj qilgan sakkizinchi davlat bu ham sanoa ya'ni yamanda bu ham banu yafur davlati yafur ibn abdurohim sano shahriga hukmron edi ikki yuz oltmishinchi ikki yuz sakson ikkinchi yillarda undan keyin asad ibn abu yafur qoldi uning ishi ikkiy uch yuz o'ttiz birinchi yilga qadar davom etdi va yuqoridagi qormatiy ali ibn fadl buning hayotida ham yamanga hujum qildi bir necha marta yamandan uni haydab chiqardi ya'ni yafuriylardi qormatiylar ikki yuz to'qson uchinchi yillarda va ikki yuz to'qson yettinchi yo sakkizinchi yillarda shuningdek hodiy az zaydiy bilan ham zaydiylar firqasi shiyalar shular bilan ham bular janjal qilardi ko'p urushlari bor edi o'rtada zaydiylar ham yamanda o'zlarini soda mintaqasida davlatlarini tiklayotgandi ikki yuz sakson to'rtinchi yillarda zaydiylar bu shiarlar toifalaridan ularni yana hali o'tamiz mana keyingisi o'sha soda shahridagi zaydiylar davlati haqida ekan to'qqizinchi davlat bu davlat qayerdan kelib chiqdi hasan roziyallohu anhu zurriyotdan kelib chiqqan bu davlat yahya ibn husayn ibn qosim ibn ibrohim ibn ismoil ibn ibrohim ibnn hasan ibn hasan ibn ali ibn, ibn abu tolib mana shu kishi bosh asos solgan yani kishilardan madina munovarada yashardi aslida bu odam lekin yamandan bir guruh odamlar u kishini oldiga kelib sizni yamanga olib ketaylik deyishgan yamanda bizni de ishlarimizga o'ziz boshqosh bo'ling amir bo'ling bizga degan xullas davlat tiklaylik deganda bularni gapiga ishonib u kishi yo'lga chiqdilar ikki yuz saksoninchi yillarda lekin borsalar kutgan narsalari yo'q odamlar ana shu narsani yaxshi his qilishi kerakda ya'ni bir odam katta katta va'dalarni berib o'zini ko'rsataveradi mana buni husayn roziyallohu anhuni siyratidan o'rgandik biz iroq ahli o'zini ko'rsatib yuring sizni amir qilamiz deb lekin u bor narsami yo'qmi o'shani aniqlash kerak avval hozir boryaptilar qarasalar yamanda hech vaqa oku yo'q u kishi kutgan keyin qaytib keldi yana madinaga keyin yamandagi elchilar ikkinchi marta yana keldi yana u kishiga yordamlar va'da qilishdi va avval qilgan ayblaridan uzr so'rashdi ya'ni sizni olib borib bir yaxshi qaraolmadik sizga endi uzr endi bunday qilmaymiz qaytib boring yana deb iltimos qilishdi u kishi yana qaytib bordilar yamanga demak o'zlarida ham bir amir bo'lish niyati borligidan dalil bu bo'lmasa bir marta aldangandan keyin nima qiladi uuyga borib yamanga ketdilar ikki yuz sakson to'rtinchi yilda saoda shahrida yashadilar atroflarida odamlar to'da bo'ldi u kishini keyin u kishi kengayishni istadilar davlat bo'lamiz endi deganda ammo yamanda hokimlar ko'p edi u kishiga qarshi chiqadigan a yuqorida aytdik bu yoqdan qarmatiylar tiklanib kelayotgandi u yoqdan yafuriylar davlati bor edi eng ashaddiy bu kishiga zaydiylarga ya'ni qarshi davlat yuqoridagi banu yafur davlati edi ular sanoada edi yamanni sanoa shahrida yani, bu kishi zaydiylar bo'lsa soda yani, shahrida nega soda shunday qilib bu kishi ikki yuz sakson beshinchi yilda sanoga g'azot qilmoqchi san bo'ldilar lekin kirolmadilar sandan ikki yuz sakson sakkizinchi yilda yana bir g'azot qildilarda oxiri sanoga kirib bordilar ya'ni yuqoridagi yahya ibn husayn hasaniy u kishi kirib borishligiga ham yordam bergan kishi abul atohiya at degan odam yordam bergan aslida bu odam banu yafur davlatidan lekin ularni da yoqtirmay bu kishini yoniga qo'shilgan zaydiylar davlatiga haddin degan jang bo'lib o'tgan ikki tomon o'rtasida yafuriylar bilan zaydiylar o'rtasida sono shahrida ana yani shunda bu kishi aslida o'zi torifiy bo'lsada ya'ni o'sha banu yafurga tobiy bo'lsada lekin ularga qarshi zaydiylar bilan qo'shilib urushgan shu kishini yordami orqali keyin yuqoridagi zaydiy yahya ibn husayn ibn qosim al, al hasaniy e, sanoa shahriga kirib bordilar yafuriylardan olib qo'ydi ikki yuz sakson sakkizinchi yillarda endi davom etadi bu davlat ham hali keyingi darslarda yana keyingi xalifalar hayotida davomini o'rganamiz shunday qilib zaydiylar davlati tiklandi ya'ni o'ninchi davlat sofforiylar davlati yoki sufforiylar deyilnadi bular pokiston afg'oniston o'lkalari iron o'lkalaridagi tiklangan davlat asli fors turklardan kelib chiqqan davlat bu ham xalifa mo'tazid billah taxtga o'tirganda rofi ibn harsama degan odamni xuroson amirligidan olgandi shu aslidan kelinyaptida yana bu bus va muhammad ibn tohirni uni o'rniga qo'ygandi billah. ya'ni Muhammad ibn tohir yuqoridagi odamni o'zidan noyib qilgandi deyilyaptkan yani rofiy ibn harsamani hozir billah nima qildi o'sha rofiy ibn harsamani xuroson amirligidan oldi va xuroson amirligini Amr ibn lays degan kishiga topshirdi Amr ibn lays kim mana shu sofforiy bu Amr ibn lays bu odam juda yani, dabdabaga berilib ketgan bo'lgan amir ibn rais u odam shu darajada ko'p mol mulk sovurganki sofforiy asli ya'ni bu o'zimizda shu turk yoki o'sha fors millatlaridan chiqqan sarkardalardan bu ham xotinini bir ming yetti yuzta kanizaki bo'lgan ekan ana shu odamni amir ib raisni endi o'ziniki nechta bo'ladi deysiz qarang xotinini bir ming yetti yuzta kanizaki bo'lgan churisi ya'ni bitta odamga nechta odam xizmat qilish kerak beshtadir o'ntadir elliktadir bir ming yetti yuzta odam bitta ayolga nimani xizmat qiladi navbat yetmay ketadiku unga to'g'rimi xizmatini qilishga uniana shuncha xizmatkor bo'lgan uni oshxonasi oshxonasiga sarflanadigan mana shu amiri ibn laysda ya'ni oziq ovqatlar olti yuz tuya yuk bo'larkan kartoshka piyoz un va hokazo olti yani, yuz tuya yuk oshxonasiga unga shunaqangi masalliq kelarkan yani, shu darajada isrofkash amir bo'lib ketishgan qarang o'zimizda ko'rmaganni ko'rgan qursin degani ana shuda ya'ni, yani bular o'zi aslida qullikdan chiqqan odamlar turk fors qulligidan kelib chiqib qolgan odamlar bular yani, aslidasoffolar ham boshqalari yani, ham endi amir bo'lib qolib kattakon yani, bo'lib shu darajada davlatni yani. sovurib tashlashgan yani, shuning uchun bularni uzoqqa davom etmagan yani, davlati hammasi bir kelyapti ketyapti Yani shu amir ibn laysga berildi xullas davlat xuroson boshligi ammo yuqoridagi eski amir xurosonni amiri Rafi ibn harsama bu narsaga rozi bo'lmadi va itoatni buzdi nimaga u odamni amir qildiz deb xalifaga qarshi chiqqan ya'ni va amir ibn lays bilan urushdi lekin avvalda rofi mag'lub bo'ldi amir ibn lays kuchayib nisoburga kirib bordi 280 yuz saksoninchi hijriy yillarda keyin undan chiqib ketgach yana eski amir rofi Harsama nisaburga qaytib borib oldi yani meni yerim bu deganda va u yerda abbosiylardan xilofotidan tonib muhammad ibn zayd tolibiy bor edi bu hasan roziyallohu anhu husayn roziyallohu anhularni zurrioddan chiqqan ya'ni ali roziyalohu anhu zuriyoddan chiqqan tolibi o'shanga baad berib xutba qila boshladi aytdikku kaspiy dengiz davlatini bo'ylarida e, tolibiylar davlati bo'lgan alaviylar keyin yuqoridagi amir ibn lays yana qaytib keldida nisabur shahrini yana qamalga oldi oxiri bu rofiy ikki yuz sakson uchinchi yilda qatl qilindi rofiy qatl qilingach amir ibn laysni davlati yanada kuchaydi sfori bu keyin amir ibn lays butun mavronnahr viloyatini talab qila boshladi hammasi meniki deganda iroqdan boshlab xitoygacha aslida mavronnahr davlati somoniylar qo'lida edi ismoil ibn ahmad as somoniy deganini qo'lida edi somoniylar samarqandni o'ziga poytaxt qilgan ulardan aslida lekin xalifa o'sha somoniylardan olib davlatni mana shu suforiylarga berishdan boshqa chora topmadi chunki mana bu yuqoridagi amr lay kuchayib ketdi xalifa motazid rozi bo'lgan mayli somoniylardan olamiz mavron nahrni senga beramiz degan aslida shu paytgacha somoniylar boshqarib kelayotgandi mavron ahrni ammo ismoil ibn ahmad bu narsaga somoniy ko'nmadi albatta bu talabidan uni to'xtatishni istadi va seni shuncha qo, qo'l ostingdagi mintaqalar sen o'zingga kifoya shu bilan qanoatlangin qanoatlangin degan haqiqatdanda endi shuncha joyni egallab moron nahrni ham egallayman deyish ochko'zlikdan boshqa narsa emas edida keyin bu qabul qilmadi albatta amr ibn las bu taklifni natijada ikki tomon o'rtasida urush bo'ldi ya'ni somoniylar bilan suforiylar o'rtasida urush bo'lyapti somoniylarni boshlig'i ismoil ibn ahmad as somoniy sufforiylarni boshlig'i esa yuqoridagi amir ibn lays as sufforiy oxiri shu jangdan keyin amir ibn lays asir tushib qoldi yuqoridagi ismoil ibn ahmad somoniyning qo'liga demak somoniylar g'alaba qildi sufoilardan keyin bu kishi asir qilib bu odamni amir ibn laysni xalifaga jo'natdi xalifa ham hayron endi ikkalasini qaysi biri g'olib bo'lar ekan deb kutib o'tirgan ikkalasi ham aslida xalifani gapiga kirib ish qiladigan odamlar emas somoniylar ham suforiylar ham lekin bu odam ko'p o'tmay o'ldi oxiri ya'ni jarohatlari sabab amir e, i lays as suforiy halok bo'lgan ana shuni aytdik yuqorida bunaqangi yeyishni qusishi ham bor xotinni o'ziga bir ming yetti yuzta jor yog' berib qo'yib bitta oshxonasiga olti yuzta tuya tashvishi bilan yukib olib oborilingan odam shuncha yeb ichgani uzoqqa tatimadi uni asir bo'lib xor bo'lib o'ldirildi keyin bu odamni davlati suforiylar davlati uni navarasiga qoldi tohir ibn muhammad ibn amir ibn lay ikki yuz sakson sakkizinchi yillarda shu bola amir bo'ldi suforiylar davlatiga u yosh bola edi hukumatga tug'yonga ketib istibdod qilib yubordi va o'sha vaqtlarda davlatni boshqarayotgan odam endi bu yosh bolada boshqarmaydi sabak as subkari degani bor edi bu o'sha o'lib ketgan amir ilasni xizmatkori edi aslida ha men seni bobongni xizmatkori bo'lganman deb bu yosh bolani egallab oldi bu xizmatkor qul o'zi ya'ni bu sabak asana shutga ketdi davlatni boshqarib va uning askarlari fors mintaqalarigacha kirib keldi keyin bu kari o'sha yuqoridagi tohirga ham uning ukasi yaqubga ham bo'ysunmay qo'ydi ya'ni sizlarni boboinglarni men amr ibn lasni xizmatkoriman deb u bolachalarni katta qildida sizlar amirsizlar deb keyin bu o'zi egallab oldi davlatni sabak as yuqoridagi suforiylarga su, su bo'ysunmay qo'ydi va bularni ushlab ikkalasini ya'ni o'sha tohir bilan yaqubni ikkalasini ushlab xalifaga jo'natdi bog'dodga ikki yuz to'qson oltinchi yilda xalifaga yoqishni harakat qilgan bu odam xalifa keyin davlatni menga beradi deb o'ylagan lekin buni ko'rgan yana boshqa sufforiylar qarab turishmadi albatta lays ibn ali ibn lays as sufforiy degani bor edi bu sufkariyni o'zini forsdan haydab yubordi ikki yuz to'qson yettinchi yilda keyin sufkariy xalifadan yordam so'radi men siz uchun bu suffariylarni ushlab jo'natayotgandim endi menga yordam bering deganda xalifani ham albatta endi tili qisiq buni oldida yordam berdi unga o'sha sufkariyga yordam qilib bir askarlar jo'natdi keyin yuqoridagi lays ibn ali ibn lays sufariyni yengdi ular ya'ni subkari boshchiligidagi askarlar abbosiylar bilan birlashib narigi sufariylarni mag'lub qilishdi va hammasi shunday qilib mintaqalar o'sha suforiylar davlati mana shu xizmatkorni qo'liga qolib ketdi subkarina ya'ni va keyin bu abbosiylarga ham isyon qila boshladi o'zi abbosiylar bilan ko'tarilib oldi endi ularga ham isyon qildi keyin keyin xalifalar unga yana askarlar jo'natdi ketma ket ko'p janglar bo'lib o'tdi oxiri ahmad ibn ismoil as uni qo'lga oldi subkarina bu yuqoridagi amr ibn raysni ham qo'lga olgan odam shu ediku aslida somoniylar ya'ni demak abbosiylar somoniylar orqali sufariylarni yo'qotyapti va unga qo'shib muhammad ibn ali ibn lays sufforiyni ham qo'lga oldi ikkalasini ham bag'dodga xalifani oldiga jo'natdi asr qilib ikki yuz to'qson sakkizinchi yilda shu bilan qarabsizki sufariylar davlati nihoyasiga yetdi kimni davlati bo'ldi endi ular mintaqalaridagi hamma joylar somoniylar qo'liga o'tib ketdi ular ya'ni o'zimizdagi samarqandni poytaxt qilib olgan turklar mana bu yerda endi o'sha safforiylar davlatini tiklangandan yiqilgunga qadar bo'lgan vaqtlari amirlari aytib o'tilinyapti ikki yuz ellik to'rtinchi yildan ikki yuz to'qson sakkizinchi yilga qadar davom etgan ekan bularni davlati demak unaqangi ko'p uzoq vaqt davom etmagan shuning uchun ham hech qanaqangi bir xilofat ham sanalinmaydi bu ellik yani yilga ham ellik yildan ozroq oshyapti şey yoki bormagan ham o'shanga yani qirq yildan oshyapti şey desak to'g'riroq bo'lar ekan birinchisi aslida bular yaqub lays degandan boshlandi davlati ikki yuz ellik to'rtinchi ikki yuz oltmish beshinchi yillarda bo'ldi bu odam keyin undan keyin uni ukasi amir i laysga qoldi yuqorida aytgan odamimiz bu xotinini bir ming yetti yuzta joriyasi bor ikki yuz oltmish beshinchi yildan ikki yuzi sakson yettinchi yilgacha amir bo'ldi bu odam undan keyin uni nevarasi tohir ibn muhammad ibn amir ibn lays ikki yuz sakson yettinchi yildan ikki yuz to'qson oltinchi yilgacha bo'ldi shu bilan tugadi keyin sufforiylar davlati kimga o'tdi somoniylarga o'tdi keyin yani endi somoniylar haqida mana o'n birinchi davlat bu ana shuncha yuqoridagi suforiylardan keyin ismoil ibn ahmad al somoniy somoniylar sayidi bo'ldi uni akasi bor edi nasr ibn ahmad as somoniy degan u ikki yuz yetmish to'qqizinchi yilda vafot etdi bu kishi ismoil ibn ahmad as somoniy yaxshi odam edi ahli ilmlarni yaxshi ko'rgan hurmat qilardi o'zi ham oqil adolatli odam edi xalqda siyrati juda go'zal edi halim odam edi va shu uchun ham odamlar yaxshi ko'rgan bu kishini mana sofforiylardan bezor bo'lib mana bu tomoniga qo'shildi ko'p odamlar somoniylarga shunda bu yerda yana da. yani bir davlat bor edi tobariston mintaqasida alaviylar davlati ya'ni hozirgi eronni shimoliy va turkmanistonni janubiy qismlarida alaviylar tolibiylar davlati bor edi muhammad ibn zayd at tolibiy bu kishi ya'ni o'sha u zurriyotdan chiqqan kishi xullas shu odam yuqoridagi ismoil ibn ahmadni bir ahli ilmlarni yaxshi ko'rishini ko'rib shu odamga tamaa qildi ya'ni men u bilan birlashsam bo'lsa kerak e, menga ham yo'lig'imga yursa kerak deb de. o'yladida e, va uni xirosonga uni oldiga bordi ammo ismoil unga albatta bo'ysunmadi yoki davlatni berib qo'ymadi ikki tomon o'rtasida urush bo'lib o'tdi muhammad ibn nhorun amirligida va yana bir qancha janglar bo'lib o'tdi ikki tomon o'rtasida ya'ni, yani alaviylar bilan somoniylar urushyapti endi oxiri janglarda alaviylarni boshlig'i muhammad ibn zayd jarohatlandi va uning o'g'li zayd asir tushdi va muhammad ibn nhorun toboristonga kirib bordi 287 yilda lekin muhammad ibn ibxoro ko'p o'tmasdan ismoilga ham o'zi qarshi chiqa boshladi aslida o'shani sarkardasi edi o'zi somoniylarni lekin ularga qarshi chiqa boshladi ikki yuz sakson yettinchi yillarda va o'zi egallagan joylarda o'zi iste'dod qilib ketdi u ham o'ziga davlat tiklayman degan ya'ni keyin ismoil ibn ahmad somoniy o'zi unga qarshi jangga chiqdi va ray shahrida hozirgi eronda jang bo'lib o'tdi u jangda yengilgan muhammad ibn horun qochdi va daylam shahriga panohlandi ismoil ibn ahmad somoniy eronni ray shahrigacha kirib bordi oxiri keyin ikki yuz to'qson beshinchi yilda bu kishi vafot etdi ya'ni ismoil yana hali davom etadi somoniylar davlati keyingi darslarda bularni yana keyingi avlodlarini o'rganamiz shunday qilib mintaqalar mana e, somoniylar qo'liga o'tib ketdi endi alaviylar va e, sufforiylar davlatlari yiqilinib somoniylar davlati kuchaydi endi mana oxiri o'n ikkinchisi o'sha toboristondagi tolibiylar ya'ni alaviylar davlati yuqorida aytganimiz muhammadn zayd at tolibiy amir edi ularda oxiri ana ismoil jo'natgan muhammad ibn nahorun sarkarda oldida mag'lub bo'ldi u odam muhammad ibn zayd keyin tobaristondan qochib ketdi ikki yuz sakson yettinchi yillarda yana qaytib keldi bir muddatdan keyin uni orada o'sha vafot etdi bu odam ya'ni muhammad ibn zayd uni xalifasi bordi o'rniga qolgan o'sha uning o'rniga o'rinbosar bo'lib qoldi bu odam muhammad ibn nahorun bilan janglarda vafot etdi ya'ni muhammad miza yuqorida o'tdik uni shu bilan xalifa motazid billahni hayotidagi eng asosiy muhim hodisalar nihoyasiga yetdi bu kishi o'n oltinchi xalifa edi abbosiylarni endi o'n yettinchi xalifasi al muktafi billa ismlari ali ibn ahmad ibn motadid ali ibn ahmad al motadid ya'ni yuqoridagi motazidni o'g'li bu kishi muktafi billah deb laqab qo'yishgan bu kishigi aslida bu taxtga o'tirgan paytda bu kishi yosh yosh bola bo'lganlar lekin endi tabiiy yani turklar o'sha şey yosh bolalarni xalifa qilib qo'yib ular orqali o'zlari davlatni boshqarishni istashardi yani shuning uchun ham bu kishini olib kelishgan ikki yuz sakson to'qqizinchi yildan ikki yuz to'qson beshinchi yilga qadar xalifa e, bo'ldi bu kishi muktafi billah degani olloh bilan kifoyalanuvchi degani xalifalar ichida ali ismlik mana shu bir dona xalifa bor ali roziyallohu anhudan keyin ali ibn ahmad al motadiy o'zi esa al muktafi yani bu kishi hijriy ikki yuz oltmish to'rtinchi yilda robiyisaniy oyining avvalida tug'ilganlar ya'ni ali ibn ahmad onalari turkiy chu'ri edi bu ham chu'rini bolasi bo'lgan onasini ismi jiyjak o'zimizni turk mintaqalaridan kelib qolgan cho'ri bo'lgan onalari u ayolni husni arablarda zalbi masal qilingan yani juda chiroyli ayol bo'lgan shuning uchun xalifa mo'tazid o'ziga tanlab olgan uni va o'sha ayoldan mana shu muktafi billah tug'ildi bu xalifa o'rta bo'ylik chiroyli kishi edilar ranglari tiniq odam sochlari go'zal soqollari qalin kishi edi kunyalari abu muhammad edi u kishiga otasi motazidni vafotidan keyin xilofatga bayat berildi bayat ikki yuz sakson to'qqizinchi yilda bo'ldi robbi isaniy oyini oxirgi sakkizinchi kunlarida o'sha kunlarda u kishi iroqdagi raqqa shahri deydilar suriyadami roqdami xullas o'sha va u kishiga bayat olindi keyin bag'dodga keldilar jumadul avval oyining yettinchisida bag'dodga yetib keldilar u kishini xalqqi siyrati juda go'zal edi ya'ni odamlarga adolat bilan boshqardi shu uchun odamlar u kishini yaxshi ko'rib qolishdi u kishiga duo qilardi hamma ikki yuz to'qson beshinchi yil zulqado oyining o'ninchisida o'n ikkinchisida keyin vafot etdi u kishi oxiri vafot etgan paytlarida yoshlari o'ttiz ikki yosh bo'lgan bor infnza xanazir bilan vafot etgan ya'ni cho'chqa grippi bilan hozirgi zamon tilida aytganda endi cho'chqa yemagan albatta u kishi taqvodor odam bo'lgan deyilgan lekin endi bu kasallik o'shanaqa kasallik bilan vafot etgan ehtimol yuqtirilgandir bu hech ajab emas mana o'zi ko'rib turibmiz qarasak xalifalarni aksari qirqdan oshmayapti qarang ellikdan oshmagan juda bo'lsa ham nimaga aslida odamzod ellik yil oltmish yil yashaydiku to'g'rimi nimaga bular <laughs> oshmagan qirqdan ellikdan bir narsa bo'lib o'lib qolavergan ko'plari o'ldirib yuborilingan agar sekin islohotni boshlasa atrofdagi ularni egallab olgan turklar qo'yib qo'ymagan tezda ularni bir narsa qilib yo'q qilib yuborishardi u kishini zamonida antaliya fath qilindi ba'zi nimalarda antokiya deb kelgan rivoyatlarda ba'zi rivoyatlarda antaliya deb kelgan ikkalasi ham bir biriga yaqin shaharlar bular mana turkiya hududidagi hozir e, rum diyorlaridan bo'lgan o'sha vaqtlarda kofirlar yashardi u yerlarda ikki e, yuz to'qson birinchi yilda fath qilindi va u kishining zamonida qormatiylar ko'paydi ya'ni asli ularni kelib chiqishligini biz avval darslardan o'tib keldik qanday kelib chiqdi ular qoddah degan odamni zurriyotidan e, va boshqa qormatiylar va ismoilliklar ikki toifaga bo'linib ketdi bular hammasi o'zlarini ahli baytdan deb iddao de qilardi holbuki ahli bayatdan emas edi ular mahdiyga bayatni davo qilishardi xullas 'sha qormatinglar şey shu kishini hayotida muktafi billah hayotida qormatinglar o'zlariga oxiri davlat tiklaydi keyinchalik ya'ni hozir faqat davlatga asos soladi ular davat bilan misrda mana e, ubaydiylar davlati deb davlat tashkil topgan uni fotimiylar davlati ham deyilinadi yoki e o'sha qormatiylar davlati ham deyiadi asli kelib chiqishligi o'shalardanda da'vatidan o'sha davlatlar hammasi mana shu zamonlarda tashkil topgan hatto o'sha zamonlarda keyin misrda mana al azharni qurgan ular fotimai zahro roziyallohu anhoga rasululloh sallallohu alayhi vassallami qizlari shu nisbat berilgan madrasa quramiz deb zahro deb endi u ayol jinsiga aytilinadi erkak jinsiga aytilinishligi uchun azhar deb qo'yishgan misrda ana shu shiyalar ala zharni barpo qilgan aslida keyinchalik musulmonlarni ya'ni ahli sunnani qo'liga o'tib ketdi u hop buni o'tamiz tafsilotini hozir shunchaki tanishtiryapmiz mana shu qormatiylar tarqadi xullas muktafi muktafiillai hayotida u kishi shuning uchun ular bilan jangga asosan e'tibor qaratgan va zakravayni bolalarini ushladi hammasini o'ldirgan zakravayni o'zini ham o'tgan darsda o'tdik zakrvhihni ikkita bolasi bor edi biri yahyo ikkinchisi husayn deyilardi ikkalasini ham o'ldirdi bu billah oxiri o'sha zakrvayni o'zini ham ushlab o'ldirgan u qochib yurgan zakravay bir kun chiqamiz biz mahdiy bo'lib deb odamlarni aldab qochib yurardi shu darajada maxfiylikni olgan ekan bir yerto'la qozgan deyilgan yerto'lani eshigiga ustiga tandir qurgan ekan keyin u tandirga bitta ayolni muvakkal qilib qo'ygan agar oz moz xalifalar mana musulmonlar uni izlashga tushsa o'sha yerto'laga kirarekanda ustidagi eshikni yopib tandirni olib kelib o'rnatib ayolga aytar ekan nonni pishirdirkan hech kimsani yetti uxlab tushiga ham kirmagan shu tandirni tagida yerto'la bor eshigi bor o'shani tagida mana shu zakravay yotibdi degan gap hech kimsani hayoliga kelmagan uchun topib bo'lmagan bu odamni hamma yoqda qo'zg'olonni qilgan bu qormatiy aqidasida ayollar muboh ularga o'zini askarlariga aytgan uchragan ayolni zo'rlanglar sizlarni shahvatinglarni qondiringlar olloh yo'lida yuribsilar mumkin sizlarga degan hatto aytilingan yuzlab erkak bitta ayolni zo'rlagan vaqti ham bo'lgan mana shuni askarlari yuzlab erkaklar bitta ayolni zo'rlashgan endi odamlar mol mulkini tolon taroj qilishlikni irobi yo'q hamma narsa halol bularga alloh yo'lida yuribsizlar sizlar degan bir shunaqangi takfirchi sifat havorij sifat odamlar ular takfirchi ham deb bo'lmaydi asli bularda aqida yo'q bularni aqidasi nafsi keyin oxiri ikkita bolasi o'ldirilgandan keyin alamidan o'zi chiqib kelgan o'sha tandirni tagidan o'zi keyin urushib oxiri o'zi ham qatl bo'ladi ana shu muktafiy billatni askarlarini qo'lida shuningdek muktafiy billah to'luniylardan ham xalos bo'ldilar Yani, oxiri yo'q qildilar ularni da, davlatlarini zaiflashib ketgandi o'zi qoldiqlari bor edi o'tgan darsda o'tgan halifani nimasida ham gapirdikku ammo shiyalar davlati so'ngra ubaydiylar davlati bo'lsa yani, ular ham mag'ribda tarqalardi bularni ham aytdik mana shiyalar ubaydiylar asli hammasi bular ismoiliylar qormatiylardan kelib chiqqan biz avval darslarda o'tdik de, rustam ibn husayn ibn havshab an najor degani bor edi u odam yamandan mag'ribga ikkita da'vatchi jo'natdi mag'ribda beboshlik ko'p edi xalifalarni qo'li yetmasdi u yerga o'sha yerlarda biz urchsak bo'ladi deb o'yladida bular ikkita da'vatchilarini jo'natishdi hulvoniy va abu sufyon degan bularni aytdik abu sufyon deb laqab qo'yib olgan o'zlariga aslida esa u abu sufyon va moviya roziyallohu anhularni la'natlaydi bular lekin o'zlariga to'qiya qilib ya'ni o'zlarini aqidalarini berkitish uchun odamlar ularni shiya ekanini bilib qolmaslik uchun o'zlariga abu sufyon deb kunya qo'yib olgan shu kunyalar bilan borib mag'ribda odamlarni shiyalikka da da'vat qilishgan va shiyalik urug'ini sepdilar borib mag'ribda lekin ko'p o'tmay o'ldi ikkalasi ham bu da'vatchilar ularni o'lganlik da xabari ibn havshabga yetib keldi bu shiya boshi bu rustam ibn husayn o'zi yamanda o'tiribdi bu oshyedan turib boshqaryapti hammayoqni shu ikki da'vatchisi bo'lganlik xabari yetib kelgandan keyin o'zining bir do'stiga aytgan bir aqlli deb o'ylangan do'sti bor edi abu abdulla al husayn ibn ahmad ibn muhammad ibn zakariya degan yamandan bir chiqqan shiyalarga qattiq tarafdor odam edi bu odam ham adan shahrida yamanda bu ikkalasi tanishgandi uning katta edi ilmlik fahmlik makrlik odam edi xullas shu odamga aytgan mag'rib yeri va mag'ribda kitoma degan yer bu juda unumdor yer dedi mag'ribda kitona degan yani mana ispaniyaga yaqin mintaqadagi bir shaharchasi bor o'sha yerlar unumdor yer deyapti unumdordan maqsad kartoshka piyoz ekmaydi shiyalikni ekadi u yerga bu yerda o'zi xulvoniy bilan abu sufyon yerni og'darib ketdi degan ya'ni yuqoridagi ikki davatchisi borib faqat urug' sepish kerak endi sen bor ular o'libdi ikkalasi deb xullas ana shu odamini yamandan shu mag'ribdagi kitoma shahriga jo'natdi bu senga tayyorlab qo'yilngan joy dedi abu abdulloh yamandan birinchi makkaga bordi ya'ni yuqoridagi odam shu kitomaga ketish kerak bo'lgan odam makkada nima qiladi makkada ketomadan kelgan hojilarga qo'shilib olib ular bilan birga o'sha mag'ribga ketmoqchi bo'lgan chunki o'zi ketolmaydida mag'ribga xaritani qarang yaman bilan mag'ribni o'rtasida qancha joy bor shuning uchun nima qilyapti birinchi makkaga bordi makkada hojilarga ilakishib olib ketaman degan endi u vaqtlarda avvalgi zamonlarda qayerga ketyapti kim nima qilyapti hech kimni ishi şey yo'q shunday qo'shilib olingan ketavergan karvonga chegara degan narsa yo'q ketoma hojilarga qo'shilib oldi haqiqatdan ham keyin kitoma yeriga yetib bordi ular bilan hijriy 280 yillarda robbil avval oyining yarimlarida yetib bordi endi qarang hozir hojilar hajdan qachon qaytadi zulhijja oyi tugagandan keyin qaytishadi Xo'p, muharramda qaytdi ham deylik hajdan hozir bular mag'ribga makkadan robbil avval oyida yetib boryapti ho'p muharramdan keyin safar muharramdan keyin safarmi muharramdan keyin safar keyin avval uch oy yurishyapti uch oy uch oy deganda mag'ribga yetib boryaptilar makkadan shunday qilib bu odam mag'ribga borib da'vat boshladi shiyalik urug'ini sepish barbarlar unga tezda jamlandi atrofiga haqiqatdan yuqoridagi ikkita da'vatchi odamlarni shiyalikka moyil qilib ketganda barbarlarni aytdik bular afrika millatlari ya'ni hatto uning ishi kuchayib ketdi va oxiri uni xabari o'sha vaqtlardagi ag'labiylar davlatini amiriga yetib bordi ibrohim ikkinchi degani bor edi hali ag'labiylar davlati yo'qolmaganda da unda keyin bu kishi mayla mintaqasidagi o'zining voliysiga odam jo'natdi u e, hozirgi jazoir mintaqasiga to'g'ri keladi bu odamni ishini so'radi ya'ni qara bir odam kelibdi hamma yoqda bir da'vat qilib yuribdi ekan buni kuzat deganda de, ag'labiylar ertaga bu qo'zg'olon po'zgolon qilib chiqadi bu degan lekin jazoirdagi bu kishi ag'labiyning voliysi yuqoridagi davatchi abu abdullahni ishini arzimas sanadi e, bu odam ya'ni e'tibor qilinadigan odam emas degan deganunaq qayg'urib yotmang degan shunn uchun keyin ag'labilar ham unga sukut qilib qo'ydi indamadi yani, arzimas odam ekan deb o'ylashganda lekin qaniydi o'shanda ag'labiylar shularni yo'q qilib yuborganda deysiz chunki bu ubaydiylar shiyalar keyin qancha ular nimalar qiladi iflosliklar qilgan bular oxiri keyinchalik mana ayubiylar davlatiga tiklangandan keyin misrdan ularni oxiri yo'q qilinadi o'zlariga ular avvalda e, tunisda mahdiya shahrini barpo qilishgan poytaxt qilib mahdiy davosi bilan chiqadi bularni mana shu boshlig'i ubaydulloh degani va keyin ular yana boshqa davlatlar poytaxt qiladi misrdagi qohirani o'shalar tashkil qilgan qohira degan davlatni oxiri keyin ayubiylar qo'lida yo'q bo'ladi bular ikki yuz ellik yildan oshiq davlat tiklaydi o'zlariga barpo qilib xilofot deb e'lon qiladi ular o'zlarini davlatlarini shunday qilib ag'labiylar sukut qilgandan keyin bular ko'kara boshladi haqiqatdan ham oxir oqibat bularni deb shiyaligini deb bularni barbariylar kalimalari o'rtasida ixtilof chiqdi ya'ni barbariylar aslida ahli sunna bo'lgan endi ba'zi shiya bo'lib ketdi bularni keyin janjal bo'ldi ba'zilar bilan ba'zilar o'rtasida ko'p janglar bo'lib o'tdi oxiri kelishdilar u barbarlar kelishgandan keyin bu odamni abu abdullohni ishi yanada kuchaydi oxiri keyin ag'labiylarni o'sha vaqtdagi amiri ibrohim ikkinchi o'zining o'g'li ahvolni o'n ikki ming askar bilan o'sha shiyalarga urushga jo'natdi abu abdullohga ular borib abu abdullohni yengdilar ahvol keyin abu abdulloh tincjiganday bo'ldi ya'ni taslim bo'lgandek ko'rsatib o'zini fikridan qaytgandek ko'rsatgan siyosat qilgan xullas lekin o'ziga bir diyor barpo qildi hijrat diyori deb nomladi uni barbarlar keyin unga kela boshladi hijrat qilib oldiga demak yaxshigina odamlarni o'ziga og'dirib olgan degani shuncha to'polondan keyin ham yana qo'shilishyapti keyin bu orada ibrohim ikkinchi vafot etdi ag'labiylarni amiri demak ag'labiylar bularni bir ta'zirini berib qo'ydida ikki yuz sakson to'qqizinchi yilda ibrohim ikkinchi vafot etdi undan keyin u kishining o'g'li qoldi abdulloh degan ikki yuz to'qsoninchi yilda e, bu kishi ham vafot etdi abdulloh ham bu kishi abdulloh e, solih odam bo'lgan ag'labiylar amirlaridan zuftga berilgan davlatga unchalik e'tibor qilmagan bu kishi shuning uchun ham ana shu zamonda ular kuchayib olgan ubaydiylar va o'sha yuqoridagi abu abdulloh da'vatchi boshchiligidagi shiyalar bu kishini mana davlatga e'tiborsizligidan foydalanib kuchayib olgan shuning uchun ham aytdikku ulamolar aytishadiki bizga oldimizda bitta avliyo tursa qattiq non yeb o'sha junni kiyib yuradigan keyin yonida bir yeb ichsa ham davlatni kuchli boshqaradigan siyosatchi tursa biz qaysi birini boshliq qilamiz o'zimizga ana yani, shu yeb ichsaham siyosatchini boshliq qilamiz chunki anavi avliyo u tasbih sanab yuraverib davlat boshqara olmaydi aksincha yani ana shunaqangi tamagirlar kuchayib ketadi unaqangi odamni zamonida shuning uchun ham mana o'sha abdullohni ag'labiylar amiri zamonida kuchayib oldi man abu abdulloh ashii ammo ikki yuz to'qsoninchi yilda bu kishi ham vafot etdi abdulloh ag'labiylar amiri keyin ziyodatulloh degani amir bo'ldi ag'labiylarga ziyodatulloh uchinchisi o'shani o'g'li bo abdullohni asli abdulloh hayotligida ana shu ziyodatullohni qamagan o'zini o'g'lini bu odam chunki ziyodatulloh e, yeb ichib maishatga berilgan odam bo'lgan yani otasini aytdikku zohid odam de o'g'lini qilgan ishlari uchun yomon ko'rib o'g'lini qamagan lekin afsuski abdullohdan keyin o'g'li ziyodatulloh uchinchi yana o'sha ag'labiylarga amir bo'ldi o'yin kulgi qildi bu odam va otasi mana zuft bilan nimalarni shiyalarni qo'yib qo'ygan bo'lsa zutga berilib bu odam o'zini o'yin kulgusiga berilib ziyodatulloh shiyalarni qo'yib qo'ygan ko'karishligiga natijada yuqoridagi shiyalarni da'vatchisi yamandan kelgan davatchi abu abdullohni quvvati yanada kuchaydi va ahvol yuqoridagi nimani o'g'li ya'ni ibrohim ikkinchini o'g'li abdulloh kunlarida ahvol bilan urushdi u ya'ni yuqoridagi upa abu abdulla shiya va unga g'alaba qildi abu abdullahga shiyaga ahvol lekin ahvol uni yaqinida yashar edi keyin oxiri abu mozor ziyodatulloh amir bo'lgandan keyin yani ag'labiylarga ahvolni chaqirtirganda o'ldirgan ya'ni bu ham aslida ahvol ham ag'labiylardan ziyodatulloh uni o'ldirdi endi aslida ahvol o'sha yuqoridagi shiyalarni oz to'sib turardi zararini ziyodatullohni ishi yo'q edi ular bilan shiyalar bilan ziyodatulloh ahvolni o'ldirgandan keyin abu abdulloh shiyalarni ya'ni yanada ularni da'vati kuchaydi ana shunda abu abdulloh mahdiyga da'vat qila boshladi ya'ni mahdiy chiqadi yaqinda degan yani. rasululloh sallollohu alayhi vasallam zurriyotida o'sha bizdan chiqadi bayat beringlar biz o'shanga davlat tayyorlayapmiz degan aslida mahdiy tunisdan chiqmaydi haligacha shunaqa odamlar bor yaqinda ham ko'rdik bir tunisdan bir odam chiqib olgan o'zini mahdiy deb e'lon qilibdi mahdiy tunisdan chiqmaydi mag'ribdan chiqadi degan gap yo'q bitta gap bor xurosondan chiqadi deyilgan aytganlar u ham aslida bir hadisga asoslangan hadis ham ixtiloflik rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar ya'ni o'sha xuroson tomondan qora bayroqlar keladi ko'rsa beringlar u ollohni xalifasi mahdiy aytganlar o'shanda aytganlarxurosondan chiqadi mahdiy deganlar xullas mag'ribdan chiqaddigan odam yo'q deyarlik bo'lsa ham juda yam zaif qovul lekin bular mana shu mag'ribdan da'vatni Mahdi boshlab dava mahdiy bizdan chiqadi deb davo qilgan shiyalar va mahdiya degan shahar qurgan ular aytyapmizku mana haligacha shunaqangi bir shahar bor tunisda mahdiya deyiladi mahdiyga poytaxt degan yani, bundan qarang ming yil o'tib ketdiki yo'q hali mahdiy shunday qilib mahdiylik fikri tarqadi mag'rib diyorlarida va hattoki ag'labiylar vazirlarini yani, ham ko'plari shiyalardan bo'lib ketdi oxiri ya'ni bular sekin da'vat bilan ag'labiylarni ham egallab oldi shiyalar hozirgi kunda eron davlati xuddi shu siyosatni olib boryapti lubnan davlatini qarasangiz mana aksar mansabda o'tirgan odamlarini yani. shiyalar egallab olgan suriyani ham xuddi shunday yana boshqa qaysi davlatlar bor mana yani, ummon davlati shunga o'xshab mana pokistonda ham ko'p mintaqalarni sekin bular hamma yoqqa o'zini da'vati bilan nufuzini tarqatyapti shiyalar ya'ni ozarbayjon mintaqalarini mana ko'p joyini da'vat bilan egallab olgan bular va bular hattoki ag'labiylar ham o'sha abu abdulloh ashshiiyni muvaffaqiyat qozonishligiga rag'bat qila boshladilar ammo mahdiy kim endi ular hozir mahdiy davosi bilan chiqdiku kimni mahdiy deb davo qilgan ular endi mana shuni hozir tushuntiriladi bu mahdiy deb davo qilingan shaxs aslida bu ham bir o'zini yolg'ondan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nasabiga nisbat bergan bir ismoiliy uni hozir kimligini o'tamiz yana avvaldan kelamiz buni tushuntirish uchun aslida abdulloh maymun al qaddah degan bir odamni o'tdik biz o'sha odam asos soldi bu ismoiliylik firqasiga o'shandan chiqib keldi mana hozir qormatiysi ham mana ubaydii ham bu odam o'zini farzandiga ahl bayddan deb tuhmat bilan davo qila boshladi o'zlarini ular aqil ibn abu tolibni de zurriyoddanmiz derdilar va ishlarini maxfiy qilardilar nafaqat aqildi balki aytdiku ular ali roziyallohu anhui zurriyotiga ham o'zlarini nisbat berishgan shaxslarini maxfiy tutardilar uning o'g'li ahmad vafot etgach uning o'g'li bolasi muhammad qoldi hamma shaharlarga maktubni u yozardi shu bobosini nomidan ya'ni ortidan qolgan o'rinbosarman men deb keyin bu muhammad ham e vafot etdi maymunni navorasi. uni o'g'li husayn qoldi husayn sulamiya shahriga o'sha shom yerida hims yerlarida o'sha yerga bordi u yerda uni o'sha bobosi maymundan qolgan yoki o'sha abdulloh qoddahdan qolgan meroslari bor edi shu meroslarni oldi xizmatkorlar yordamchilarni va bog'dodda qoddahni bolalaridan abu shalag'laq degani bor edi husayn davo qilardiki u o'zini vasiy edi ya'ni bobomiz abdulloh ibn mamun al, al qoddah bizga vasiyat qilib ketgan e, davatni deb davo qilardi va sohibil amirman derdi o'zini mag'rib yaman diyoridagi da'vatchilar u bilan yozishardi u bilan maktub jo'natib aloqa qilishardi ya'ni hammasi shiyalar bular o'sha ismoiyliklar bir marta sulmiya shahrida ayollar haqida gap ketdi da'vatda endi bular hozir qormatiylar aqidasida bo'lgan ularga hamma ayollar muboh xullas hozir mana shu e, majlis qilib o'tirishganda majlislarda ayollar haqida gap ochildi o'sha odamga husaynga ya'ni bir ayol gapirildi bir yahudiyning xotini bor ekan yahudiy temirchi bo'lgan ekan o'libdi u erkak xotini qopti unaqangi chiroyli ayol ko'rilmagan deb husaynga o'sha ayol haqida gapirishdi işte. ha shunga uylaning siz deyishdi endi işte. biz nima kerak ungi xotini hozir desa buni kerakli joyi bor hozir o'sha shiyalar kutgan mahdiy kimligi mana shundan fosh bo'ladi shunday qilib o'sha yahudiyni xotinini go'zalliklarini sifatlashdi bu husaynga husayn kim shu maymunni nevarasini o'g'li bu o'sha nevarasi shunga uylaning siz deyishdi işte. va u temirchidan yahudiydan bolasi ham bor edi lekin u ayolni u bolasi ham juda chiroyli bola edi onasiga o'xshagan va ayolni ko'rgan zahoti haqiqatdan ham bu husayn yaxshi ko'rib qoldi uni husayn kim bu husayn o'zini rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasabiga iddao qilgan ammo aslida o'zi hali maymun muqaddahni neavaralari bilan asli yahudiy majusiylarni ya'ni shuni yaxshi ko'rib <laughs> qoldi xullas yahudiyni xotinini va uni bolasini ham yaxshi ko'rib qoldi chiroyli bola edi uylandi o'sha ayolga <laughs> yahudiyni xotiniga va uni bolasiga o'zi tarbiya berdi o'zi ilm o'rgatdi uni musulmon shaxsiyat tarzida yetishtirib chiqa boshladi bizga nima kerak bu joyi shunda kerak u chiroyli bola bo'lgandan keyin odamlarga mahdiy desa ishonishi kerakku odamlar to'g'rimi <laughs> masalan mahdiy endi qancha hadislarda aytilingan shuncha odamlar kutayotgan odam rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan bo'ladi chiroyli odam bo'ladi mahdiy o'sha endi ishonaydigan bular o'zi unaqa odamlar bo'lmagan maymunni zurriyotlari mana shu izlaganini topdi xullas shu xotinni bolasida chiroyli bola ana shuni mahdiy desak odamlar ishonadi degan endi mahdiy bo'lish uchun u chiroylideni o'zi yetmaydi ilm ham bo'lishi kerak unga ilm o'rgatdi ham shunaqa qilib ta'lim berdi odob berdi uni ustiga chiroy bor mana va keyin bu bolani o'zi ham bir himmatli bola edi o'zi ham o'qiydigan shunaqangi aqlli bola bo'lgan ba'zi ulamolar aytadiki o'shanda sulamiyadagi mana shu qormatiylar imomi husayn o'lib ketdi deydi uni o'zini bolasi yo'q bo'lgan deyishgan keyin oxiri ana shu temirchi yahudiyni bolasi yuqoridagi odamga ubaydulloh deb nom qo'ydida unga ana shuni o'zidan keyin o'rinbosar qilib qoldirib ketdi xullas o'sha husayn demak qarang asli u qormatiylar aslida o'zi bir yahudiy majusiylardan tayin tupi yo'q odamlar aslida endi ular yetishtirib chiqarayotgan mahdiysi ham ana shunaqangi o'zi bir yahudiyni bolasi ekan qarang ubaydulloh deb nom qo'yib unga da da'vatni hamma sirlarini tushuntirib nima deyish kerak nima qilish kerak va da'vatchilar qayerda yamanda kim masalan da'vatchilar mag'ribda kim misrda kim hamma davlat sir sinoatini tushuntirib ketdi xullas va bor mol mulklarni va hamma alomatlarni unga bildirib ketdi haligi shiorlar ramzlar va ashoblariga chiqib mana shu o'g'limga itoat qilinglar dedi ubaydullohga shunga xizmat qilinglar vasiyat qilingan imom ana shu dedi ya'ni bo'lajak mahdiy va unga o'zini amakisini abu shalaglaqni qizini olib berdi abu qosim il abyazula boshqalar shunday degan va bu odam shunday qilib o'zini nasabini rasululloh sallallohu alayhi vasallam nasabiga birlashtirib yubordi ya'ni o'zini shunday deb davo qildiki bu odamlar ubaydulloh ibn husayn ibn ali ibn muhammad ibn ali ibn musa ibn jafar ibn muhammad ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu tolib aslida bu yerda qayerdan ketdi hozir qarang hammasi qo'pol qilib aytganda kasha bo'lib ketdi bu yerda birinchidan mana ubaydulloh o'zi yahudiyni bolasi uni shunday otasi husaynga nisbat berishdida rasulullohga uh hop otasi emas o'zi aslida husayn uni xo'p otasi bo'lganda ham deydik u husayn kim o'zi husayn o'zi u maymunni nevarasi u hechrasululloh sallallohu alayhi vasallamni nasabiga bormaydi u lekin ularda aytdikku o'sha maymun bola chaqalariga vasiyat qilib ketgan hammang ana shu e, jafar jafari sodiqni bolalari bolalariga nima deb ism qo'ysa sizlar ham ana shunaqa ism qo'yasizlar deb odamlarni o'sha mahdiy bizdan chiqadi deb o'zlariga og'dirib olish uchun bularni hozir xullas tepasida turganlar yahudiylar bo'lyapti ya'ni bular mahdiyni ham o'g'irlab olmoqchi ya'ni ahli baytdan deb ana shuning uchun aytyapmiz biz har doim takrorlab ahli bayt davosi juda og'ir davo qancha odamlar bu davoga o'zini nisbat bergan yani ana shu mahdiy bo'laman deb uncha muncha odamni shuning uchun ahli bayt deyishga qo'rqish kerak bu tuhmat bu naslga tuhmat o'zini nasliga birinchidan ikkinchidan rasululloh sallallohu alayhi vasallam nasliga tuhmat bu shunday qilib mana shu ubaydullohni imom bo'lajak mahdiy deb da'vat qilib ketilindi ana shu odamga nisbat beriladi endi ubaydiylar davlati tiklanadi da haqiqatdan bu davlat misrni egallaydi bular shomni egallaydi va ikki yuz ellik yil davom etadi bularni da davlati shiyalar aytadiki ana shu ubaydulloh haqiqatdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan deydi ular davlat tikladi bizni davlatimiz bo'lgan o'sha fotimiylar davlati deydi endi savol hop aytaylik farazan shiyalar aytgandek shu ubaydulloh haqiqatdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan bo'lsa bo'la hamma ittifoq qilganki bu odam mahdiyman deb chiqqan mahdiy bo'lmadi lekin o'lib ketdi maxdiy bo'lsa iso alayhissalom tushishi kerak edi dajjol chiqishi kerak edi uni zamonida o'lib ketdi bu odam demak aytaylik farazan rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan bo'lgan taqdirda dem shu ubaydiylar davlatini boshlig'i ubaydulloh bir kazzob bo'larkanmi mahdiylik davosi bilan chiqqan kazzob bo'larekan demak agarcha rasululloh sallallohu alayhi vasallam naslidan bo'lgan taqdirda ham bu ubaydiylar kazsob bo'ladi ular mahdiylik davosi bilan chiqqani uchun odamlarni da aldab davlat qurgan bo'ladi o'ziga keyin bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuncha ana shu chalkashliklarni yechaydigan bitta gapni aytib berib ketganlar mahdiylik masalasida mahdiy hech qachon o'zini mahdiyman demaydi odamlar uni uyini ichidan yashirinib o'tirgan joyda olib chiqib majburlab bayat berishadi sensan sen, o'sha odam deb hamma janjallar yechilib ketadi lekin odamlar ishonib ketaverar ekan kim mahdiyman desa xullas bir yahudiyni bolasini mahdiy deb yuribdi shiyalar o'sha zamonlarda ya'ni ba'zi odamlar aytadiki e bu ubaydulloh qoddaxni bolalaridan deydi ba'zilar aytadiki e yo'q bu yahudiyni bolasi deydi ubaydulloh ba'zilar aytadiki e shiyalar u yo'q bu haqiqatan rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan deydi buda gap ko'p xullas olloh biladi kimni bolasi ubaydulloh endi biz bir narsaga ajablanamiz deyaptilar qarang qani endi buni biz tushunsak anavi abu abdulloh shiiy degani yamandan kelib mag'ribda da'vat qilib o'zi to'g'rimi o'sha odamlar yoki uni o'rnida boshqa ana shu ubaydiylar davlatini tiklagan odamlar bu yahudiyni bolasiga qanday qilib shiyalar shiyalar o'zlarini davlatini topshirdilar ya'ni ular bilardi bu narsani husaynni yuqoridagi husaynni o'zini bolasi yo'q edi uni u yahudiyni xotiniga uylanib o'shandan bo'lgan bolani o'zini bolasi qilib oldi shiyalarni aqli qayerda edi deyapti ya'ni ular ular ahli baytga davlat tiklaymiz deb yurgan odamlar nima uchun bir yahudiyni bolasiga davlat berib qo'yishdi ishonib shunga shiyalikni o'ziga de din deb e'tiqod qilgan shunga men ajr olaman shuni qilmasam jazo olaman degan odam qanday qilib bu narsaga rozi bo'ldi Şu abu abdulloh ashiiy yoki boshqa da'vatchilar shunday qilib abu abdulloh ashiiyni davlati bu yoqdan mag'ribdan tarqala boshladi da'vat kitoma shahrida bu bo'lajak Mahdi esa shomda yashardi shomga xabar berib turilnardi o'sha bo'lajak mahdiyga o'sha soxta mahdiyda endi bu Yani bo'layotgan voqealar davlat qanday ketyapti hammasi xabar berib turilardi qanday futlar bo'lyapti lekin oxiri sulmiya shahri yoki o'sha shomdagi salamiya shahri qoromutiylar tomonidan tahdid qilina boshladi endi ular kim qoromutiylar ki, u qoromutiylar bilan ismoillar ajrab ketdi qoromutiylar ismoiliylardan ajragani qoromutiylar bilib qoldi ismoiliylar aslida ismoilni zurriyotdan emasligini ular an maymunni bolalari ekanligini qormatiylar bilib qolgani uchun ulardan ayrildi ular qormatiylar keyin ikkalasi bir biri bilan urusha boshladi bular ana shu salamiya shahrida qormatiylar bu ismoilliklarni qamalga olib ularga tazyiq o'tqaza boshladi bu ubaydulloh romla shahrida yashardi shomda keyin xalifadan ham qochdi oxiri xalifa ham uni quva boshlaganda mo'tazid e, muktafiy zamonda bo'lyapti bu voqealar endi va borib keyin o'sha ketoma kishilari bilan uchrashdi oxiri bu ketoma kim ya'ni o'sha mag'ribdagi shu e, bo'lajak mahdiyga da'vat qilayotgan shiyalar va ularga o'zini imom deb tushuntirdi ular o'zlarini ishlarini unga sir qilib aytdilar ya'ni mag'ribdagi kishilar va bu azmi qarorni mustahkamladi va misrga yo'lga chiqdi o'zini o'g'li bor edi nazar degan abul qosim o'shani ham olib misrga e ikkalalari keldi ubaydulloh bilan nazar ubaydulloh o'zini tojirdek tutardi berkitardida odamlardan lekin xalifa muktafiy zamonida hamma yoqda xabar tarqadi yani ana shu ubaydulloh degani chiqibdi de, mahdiyman deb yuribdi ekan yashirinib o'zini tojir qilib degan gap xalifagacha e yetib bordi keyin misrdagi hokimga xalifa maktub jo'natdi o'sha ubaydullohni izladigan yani. va u odam misr hokimi ubaydullohni qo'lga oldi lekin misr hokimi ubaydullohni qo'lga olgach bu ancha muncha o'qib qo'ygan bola edi bu ubaydulloh o'zini boshqa odamdek qilib misr hokimini ishontira oldi men sizni izlab yurgan odam emasman men degan yani. bir tojirman men dedi va o'zini b judayam bir dindor ko'rsatdi uni oldida ya'ni misr hokimini oldida oxiri misrni hokimi unga rahmi kelib qo'yib yubordi boshqa bir bechorani ushlab oliman men deb keyin shunday chiqib misrdan torbisga qochdi libiyaga va o'zini odamlarini tunisga jo'natdi libiyadan turib lekin uni odamlari tunisga borishdan avval xalifani odamlari uni tunisda kutib oldi uni odamlarini qo'lga olishdi e, ya'ni qamab qo'yishgan shubayu odamlarini keyin ubaydulloh qosdiyla shahriga yo'lga chiqdi qosdiyla tuisams tunisdagi qosia shahriga chiqdi va undan sejilmasaga chiqdi sejilmasa mag'ribdagi diyor bu va qayerga borsa o'sha yerdan quvlardi xullas orqasidan odam tushaverardi o'sha yerdagi hokim xalifa tomonidan buyruq bilan uni izlar edi oxiri keyin o'sha mag'ribdan ham qochdi keyin kim bilandir bir kelishib yashamasak bo'lmaydi degan narsani tushundida bu, bu ubaydulloh sejlimassa ya'ni o'sha vaqtlardagi mag'rib mag'ribni hokimiga hadyalar berdi de. muntasir degan odam bor edi alyasa ibn maymun ibn midror bu havorijlarni boshliqlaridan bo'lgan bu odam o'sha odam bilan xullas til biriktirdi unda ham o'zini o'sha ubaydulloh o'sha davo qilingan mahdiy ekanligini aytmagan shunchaki oddiy bir tojir tarzida tutib o'zini shu bir amirni yoniga kirib oldi xullas muntasir uni o'ziga yaqin oldi yaxshi ko'rdi uni hatto oxiri keyin o'sha vaqtda ag'labiylar davlati bor edi oxirgi amiri ularda ziyodatulloh de al ag'labiy uni tanib qoldi o'sha ubaydulloh ekanligini keyin bildida yuqoridagi banu midror boshlig'iga muntasirga maktub jo'natdi seni mehmoning ana shu abu abdulloh asshiiy mahdiy deb davo qilib yurgan odam bo'ladi dedi keyin midror davlatini amiri ham uni qo'lga oldi qamab qo'ydi u odam qamoqda qoldi qancha yillar oxiri keyin qamoqdan yuqoridagi abu abdulloh ashiiy uni chiqarib oladi haligi ag'labiylar davlatini ham sekin shiyalashtiradida keyin vazirlar boshqalar shiya bo'lgandan keyin uni qamoqdan chiqarib yuborishadi ag'labiylarni egallagandan keyin mana bu abu e, abdullohni bilagi yanada kuchaydi keyin ziyodatulloh unga askarlar jo'natdi tinimsiz askarlar u askarlar oldi mag'lub bo'lardi qusnatina shahriga kirdi oxiri ya'ni qusnatina bu hozirgi jazoir mintaqasidagi konstantinya degan shahar o'sha yerga kirib bordi abu abdulla shiya qochib o'sha yerga kirib bordi undan keyin qoyravonga qochdi ya'ni hozirgi tunis shahriga tushib ketib qolibmiz ha tibsa shahriga qochdi tibsadan qosir shahriga qochdi bular hammasi shu afrikadagi mag'rib jazoir mintaqasidagi shaharlar va raqqoda shahriga qochdi minha ila misr keyin oxiri ziyodatulloh misrga qochdi ya'ni ag'labiylarni boshlig'i ziyodatulloh va misrdan minha haimin misrdan misr ahli ham qochdi qasru qodim tomonga qarab keyin qayrovonga susa shahriga qochdilar va ahli qoyravon raqoda shahriga e kirib bordilar u yerdagi narsalarni talon toroj qildilar va banu ag'lab qasrlari ham talon toroj qilindi ya'ni shunday qilib bu ag'labiylar davlati quladi ya'ni keyin ibrohim ibn abul ag'lab degani bu ziyodatullohni amakisini o'g'li va uni askarlarini qo'mondoni qoyravon shahriga kirdi va ziyodatullohni buzg'unchiliklari haqida gapirib odamlarga ularni himoya qilishlikni va'da berdi va evaziga unga itoat qilishliklari yordam berishliklarini talab qildi odamlar rad qildi bu ham ag'labiy bo'lganligi uchun rozi bo'lmashgan unga keyin ularni oldidan chiqdi va abu abdulloh kelib raqoda shahriga kirdi abu abdulloh ya'ni va qarasa odamlar shaharni talon toroj qilib yotibdilar odamlarga hech narsasiga parvo qilmagandek tutdi o'zini ya'ni dunyoga beparvodekda e, va shunday qilib odamlarni o'ziga jalbladi ya'ni hammani narsalarni g'animat qilishligiga qo'yib berib o'zi hech narsani olmagandek qilib ko'rsatgan keyin bu xabar qoyrovonga yetib bordi tunisga va tunis ahli bundan xursand bo'ldi ular ham hammasi shiya bo'lib bo'lgandi chunki abu abdullohni g'alabasidan xursand bo'ldilar keyin ularni kattalari abu abdulloh bilan uchrashuvga keldilar unga futuhot bilan tabrikladilar va ziyodatulloh haqida uni yomonliklari haqida gapirdilar abu abdulloh shiiy ularga omonlik berdi bu voqealar hijriy ikki yuz to'qson oltinchi yilning rajab oyini boshlarida bo'ldi so'ngra afrikaga o'zini ukasi abul abbos muhammadni voliy qildi o'zi esa a katta askarlar bilan yurish qildi maqsad bu gaplardan e, bu hozir ubaydiylar davlati qanday kelib chiqib tiklanishligini o'rgandik mana aslida mana ubaydulloh degan odam kim ekan o'sha mahdiy deb da'vat qilingan unga aslida bir yahudiyni bolasi bo'lib chiqdi u unga kim da'vat qilardi mana shu hozir aytilingan shaharlar afrika davlatlarida turib olib abu abdulloh ashshiiy degani davat qilardi u qayerdan kelib qoldi yamandan keldi asli kim edi bular ismoiliy edi ismoiliklar asli kim edi qormatiy edi qormatiylar asli kim edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasabiga o'zini nisbat bergan bir yahudiylar edi ular demak mana shu shiyalarni tarqalishligi davlat tiklanishligida yahudiylarni roli bor katta haligacha ham xuddi shunday ikkalasi bir biri bilan urushgandak qilib ko'rsataveradi eron bilan isroil aslida ularni roli bor yahudiylar bilan shiyalarni o'rtasida ko'p qadimdan aloqalar bo'lib kelgan mana bu yerda ag'labiylar davlati tiklangandan to yiqilganga qadar bo'lgan amirlari gapirib o'tirilibdi jadvalda shuni o'qib qo'yamiz bir yuz to'qson oltinchi yilda tiklandi davlat ikki yuz to'qson oltinchi yilda yiqildi ag'labiylar davlati ya'ni to'g'roq' aytsak yiqildi deganda 296 yilda shiyalarga o'tib ketdi abu Abdulloh qo'liga demak 100 yil davom etdi ag'labiylar davlati birinchisi mana ibrohim ibn ag'labdan boshlandi 184 yilda 196 yuz yilga qadar bu odam amir edi shunchaki lekin uni o'g'li abdulloh birinchi keyin davlat qildi o'ziga 196 yildan 201 yuz yilga qadar keyin uchinchisi ziyodatulloh birinchi ikki yuz birinchi yildan ikki yuz yigirma uchinchi yilga qadar amir bo'ldi to'rtinchisi ag'lab abu affon degani bularni amiri ikki yuz yigirma uchinchi yildan ikki yuz yigirma oltinchi yilga qadar amir bo'ldi beshinchisi muhammad birinchi abu abbos ikki yuz yigirma oltinchi yildan ikki yuz qirq ikkinchi yilga qadar amir bo'ldi oltinchisi ahmad ikki yuz qirq ikkinchi yildan ikki yuz qirq to'qqizinchi yilga qadar yettinchisi ziyodatulloh ikkinchi ikki yuz qirq to'qqizinchi yildan ikki yuz elliginchi yilga qadar sakkizinchisi muhammad ikkinchi ikki yuz elliginchi yildan ikki yuz oltmish birinchi yilga qadar to'qqizinchisi ibrohim ikkinchi ikki yuz oltmish bir ikki yuz sakson to'qqizinchi yillarda amir bo'ldi o'ninchisi abdulloh ikkinchi ikki yuz sakson to'qqizinchi ikki yuz to'qsoninchi yillarda o'n birinchisi oxirgi amiri ag'labiylarni ziyodatulloh uchinchi ikki yuz to'qsoninchi yildan ikki yuz to'qson oltinchi yilga qadar amir bo'ldi ziyodatullohdan keyin nima bo'ldi davlat g'labiylar davlati ubaydiylar qo'liga o'tib ketdi ular sekin shiyalar da'vat bilan vazirlar boshqalarni egallab oldi ubaydiylar kim ekan dedik yuqoridagi yahudiyni bolasi mahdiy deb davo qilingan ubaydullohga nisbat berilgan odamlar endi ular davlati boshlanadi to u davlat mana ayubiylar chiqqanga qadar davom etadi keyin hmm? o'tamiz hali shu yerda xalifa muktafiy siyratlari tugadi ho'p keyingisi o'n sakkizinchi xalifa muqtadir billah siyrati keladi inshaalloh buni keyingi darsda davom etamiz faqat bu yerda bir narsaga tanbeh bermoqchimiz e'tibor beraylik ag'labiylar davlatini tiklanish va yiqilishidagi amirlarini nomlariga bu judayam bir qiziq narsa ko'p nimalarda xilofotlarda imoratlarda shu narsa uchratilingan ollohni bir taqdiri bu ya'ni ularni boshida de, tiklanishidagi uchta işte amirini ismini qarang ibrohim birinchi abdulloh birinchi ziyodatulloh birinchi xuddi shuningdek yiqilishidagi uchta amirini qarang ularni oxirgi uchta amirini ibrohim ikkinchi abdulloh ikkinchi ziyodatulloh uchinchi bir xil ismlar buni biz umaviylar siyratida ham aytdik katta moviya bilan boshlanib kichik moviya bilan tugagan mu roziyallohu anhuni nimalari yoki marvon bilan boshlanib katta marvon bilan kichkina marvon bilan tugagan umaviylar silsilasi abbosiylar silsilasi ham xuddi yani, shunday abdulloh ismlisi bilan boshlanib abdulloh bilan tugagan va e, boshqa yana nimalarni ham ko'p ko'rasiz buni misolini mana hozir shu yerda ham bitta tasdig'i shuni e, ibrohim va abdulloh ziyodatulloh ismli shaxslar bilan boshlanib ag'labiylar davlati abdulloh ikkinchi ibrohim ikkinchi ziydatulloh uchinchi degan shaxslar bilan tugayapti bu o'sha davlatlar bir shaxslar bilan ismlar bilan boshlansa odatda o'sha shaxsdagi ismlar bilan tugar ekan hammasiyam emas albatta yani ba'zan shunaqangi ko'pincha uchrab turadi bu ho'p shuyerda to'xtaymiz keyingi keyingichida xullas muhtadir billah xilofoti keyingi darsda shundan davom ettiramiz ollohu alam